Assalomu alaykum hurmatli Paradise a'zolari. Bugun sizlar bilan biz 8-sinf O'zbekiston tarixining 11-mavzusi. Buxoro xonligida ijtimoiy-iqtisodiy hayot. Buxoro xonligida barcha davrlardagidek xonlikda barcha yerlar davlat mulki hisoblangan. Bu mulk mamlakai podshoh yoki mamlakai sulton deb atalgan. Yerni bo'lib berish esa xonning ixtiyorida bo'lgan albatta. Xon davlat yerlarini mulk xos, mulk xolis, mulk hur ham deb atalgan mulk va vaqf yerlari shaklida taqsimlab bo'lib bergan. Shaxsan xonning o'ziga tegishli yerlar mulk xos deb atalgan. Bu yerdan olingan daromad xonning xarajatlariga va vaqf mulklariga sarflangan. Mulk xolis davlatdan yer sotib olish orqali qaror topgan yer hisoblanadi. Lekin bu oson bo'lmagan, chunki shartga ko'ra davlatdan yer sotib olgan kishi shu yerning 3/2 qismini davlat ixtiyorida qoldirgan. O'ziga qolgan 3/1 qism yer uning mulki hisoblangan va davlatga soliq to'lashdan ozod etilgan. Bu shunday narsaki, bu imtiyoz hisoblangan. Agar davlatdan yerni to'liq miqdorda sotib olganda, u albatta soliq to'lagan bo'lardi. U soliqlardan ozod etilgan evaziga sotib olgan yerning 3/2 qismini davlat ixtiyorida qoldirib, 3/1 qismini o'ziga olgan. Bu Shayboniylar davridagi imtiyozlardan biri hisoblanadi, yer egaligining. Davom etamiz. Mulk, ya'ni xususiy yer esa suyurg'ol va tanho shaklda belgilangan. Misol uchun Muhammad Shayboniyxon Temuriylar davr amaldorlari qarashli barcha yerlarni musodara qilib, ularni o'z sulolasi vakillariga bo'lib bergan. Yer egaligining suyurg'ol shakli dastlab xonga uning egalarini itoatda tutib turishning kuchli vositasi bo'lib xizmat qilgan. Muhammad Shayboniyxon misol uchun istagan vaqtda viloyat hokimlarining o'rnini almashtirgan va suyurg'ol egalarini ham qo'l ostidagi suyurg'ol yer mulklaridan xohlagan payt mahrum qila olgan. Vaqtlar o'tishi bilan esa suyurg'ol avloddan avlodga, ya'ni otadan bolaga meros bo'lib o'tadigan bo'ldi. 1512-yilda Shayboniylar Moron-Nahrni 2-marta egallagandan so'ng Shayboniy sultonlar ichida ularning eng nufuzli vakili Jonibek sulton hududlarini taqsimlab bergan barcha Shayboniylarga. Jonibek sulton taqsimotiga ko'ra Samarqand Ko'chkunchixonga beriladi, Toshkent viloyati Suyunch xo'jaga beriladi, Buxoro va uning atroflari Ubaydulla sultonga meros mulk qilib beriladi. Miyonqol viloyati esa Jonibek sultonning o'ziga qoladi. Davom etamiz. Qo'shin ham, oliy harbiy lavozimlar ham xuddi shu bo'lib berilgan yer egalari, ya'ni sulola vakillari qo'lida to'plangan. Bora-bora suyurg'ol mulklar markaziy hokimiyatdan mustaqil bo'lishga harakat qilib, bo'ysunmay ham qo'ygan vaqtlar o'tib. Shayboniylar davrida yer egaligining ikkinchi shakli, bu tanho shakli ham qaror topadi. Tanho qanday shakl? Shayboniylargacha mavjud bo'lgan iqto yer egaligi turi tanho yoki tanaho nomi bilan saqlab qolingan. Nomi o'zgartiriladi. Iqto tanhoga aylantirilgan Shayboniylar davrida. Bu albatta suyurg'ol kabi davlat amaldorlariga xizmatlar uchun berilgan. Tanho yer egalari esa tanhodorlar deb atalgan. Tanhoning hajmi uning tanhodorning xizmatiga yarasha bir nechta xonadondan yoki bir nechta qishloqdan iborat bo'lgan. Tanhoga faqat ekin ekiladigan yer emas, balki o'sha hududda joylashgan hududlar, aholi, tegirmon va moyjuvozlardan keladigan daromadlar ham qo'shilgan. Lekin tanhoning bitta farqi suyurg'oldan tanhodor davlat xizmatidan ketganida yoki vafot etganida tanho yerlari boshqa davlat xizmatchisiga berilgan, ya'ni davlat mulki hisoblangan, otadan bolaga meros bo'lib o'tmagan. Davom etamiz. Shayboniylar qishloq xo'jaligi sohasida ham bir necha islohotlar amalga oshirgan davlat iqtisodiyotini rivojlantirish uchun. Misol uchun Muhammad Shayboniyxon xonlik iqtisodiyotini tartibga solish va rivojlantirish maqsadida 1507-yilda pul islohotini o'tkazgan. 1507-yilgi pul islohotiga ko'ra, shu vaqtgacha muomalada bo'lgan har xil o'lcham va og'irlikdagi tangalar vazni bir xil 502 gram bo'lgan yangi kumush va mis tangalarga almashtiriladi. Ya'ni 5,2 grammli yangi kumush va mis tangalar zarb qilina boshlaydi Shayboniyxon davrida. Shunday savolga duch kelsangiz, Muhammad Shayboniyxon deya javob berasiz. 1507-yilda pul islohoti o'tkazgan. 5,2 grammlik kumush tanga degan savolga. Muhammad Shayboniylargacha, ya'ni Temuriylar davrida bitta kumush tanganing og'irligi 4,8 gram bo'lgan
va uning qiymati bitta 4.8 grammlik kumush tanga 6 ta mis tangaga teng edi Temuriylar davrida. Muhammad Shayboniyxonning islohotidan keyin esa 5.2 grammlik kumush tanganing qiymati 6 ta emas 24 ta mis tangaga teng deb belgilanadi. 24 ta mis tangaga tenglashtiriladi. Bu islohotdan so'ng soliq to'lash imkoniyati oshadi va davlatning o'sha davrdagi, ya'ni 16-asrdagi mis tangani quyidagi rasmda ham ko'rishingiz mumkin. Mis tanga o'sha davrda zarb qilingan 16-asrdagi mis tanga. Shayboniyxondan so'ng Shayboniylardan bo'lgan Abdullohxon II ham pul islohoti o'tkazgan. Abdullohxon II o'tkazgan pul islohotiga ko'ra yangi kumush tanganing qiymati 30 ta, eskisi esa 27 ta mis tangaga tenglashtiriladi. Abdullohxon II ning kumush tangasining qiymati. Shayboniyxonniki esa 24 ta edi. Abdullohxon II ning kumush tangasi 30 ta, eskisi 27 ta mis tangaga tenglashtiriladi. Abdullohxon II ning pul islohoti natijasida kumush tangalar ko'p miqdorda chiqariladi va kumushning ko'plab miqdorda boshqa davlatlarga chiqib ketishiga chek qo'yiladi. Abdullohxon II oltin pul ham zarb etishni yo'lga qo'yadi va uning tarkibiga boshqa madanlar aralashtirilmasligini qattiq nazorat ostiga olgan Abdullohxon II. Abdullohxon II ning shu pul islohoti natijasida davlat bir hokimiyat markazlashib, xazinaga katta miqdorda daromadlar tushadi va davlat rivojlana boshlaydi. Davom etamiz. Iqtisodiy hayot. Shayboniylar davrida qishloq xo'jaligi, ya'ni dehqonchilik iqtisodiyotning eng yetakchi tarmog'i hisoblangan. Shayboniylar davrida ham sulola vakillari Sangzor, Chirchiq, Sirdaryo, Amudaryo, Vaxsh va Murg'ob daryolari imkoniyatlaridan unumli foydalanishga harakat qilganlar. Qashqadaryoning irmoqlaridan Kesh viloyati yerlarini sug'orish uchun 10 dan ortiq kanallar qaziladi. Sun'iy sug'orish ishlari ayniqsa Abdullohxon II davrida juda ham rivojlangan. Misol uchun 1556-1585-yillar oralig'ida Zarafshon daryosida ko'plab suv ayrg'ichlar, ko'plab suv omborlari qurilgan. Nurota tumanidagi Oqchob yaqinida Beklarsoy darasida joylashgan qadimgi to'g'on qoldiqlari buzilib, o'rnida Abdullohxon bandi quriladi. Abdullohxon bandiga 1.200.000 kub metr suv to'plangan. Abdullohxon bandini quyidagi rasmda ham ko'rishingiz mumkin. Abdullohxon bandi Nurota tog' tizmasida joylashgan. Zarafshon daryosida qurilgan suv ayrg'ich bu rasmda ko'rishingiz mumkin. Suvni ikkiga, bitta daryo bo'lib kelgan suvni ikki tomonga ayirgan suv ayrg'ich hisoblanadi. Abdullohxon II karvon yo'llarini, bozorlarni, karvonsaroylarni qurish va ta'mirlashga ham e'tibor bergan. Misol uchun 1577-yilda Buxoroda yirik usti berk bozor, ya'ni Tim quriladi. Bu esa Abdullohxon Timi deb ataladi. 1577-yilda Abdullohxon Timi qurilgan. Bu rasmda ko'rishimiz mumkin Abdullohxon Timini. Usti yopiq bozor hisoblanadi. Endi soliq va majburiyatlar. Xonlikda har doimgidek asosiy soliq bu xiroj hisoblangan. U daromadning 30% dan 40% gacha miqdorini tashkil qilgan. Bundan tashqari Shayboniylar davrida davlat muassasalari, qo'shin va xon xonadoni xarajatlarini qoplash uchun ixrojot deb atalgan soliq ham undirib olingan. Ixrojot. Aholi mol-mulkidan olinadigan soliq esa avvalgidek zakot hisoblangan, 40 dan 1 qismi miqdorida olingan, 2,5%. Undan tashqari hukmdor uchun yig'iladigan maxsus soliq zobitona deb atalgan, harbiy soliq madadi lashkar deb atalgan, urushlar paytida yig'ib olingan va bundan tashqari favqulodda soliqlar ham joriy etilgan davlat pulga muhtoj bo'lgan paytlarda. Aholiga davlat oldida o'tashi shart bo'lgan yasoq deb ataluvchi mehnat majburiyati ham bo'lgan. Bu majburiyat aholini kanal, zovurlar qazishga, ko'priklar, yo'llarni ta'mirlashga, qurishga majburiy tarzda jalb etishni nazarda tutgan. Bu Shayboniylar davridagi bu majburiyat yasoq deb atalgan. Bu agar esingizda bo'lsa, Temuriylar davrida, ya'ni Amir Temur davrida bu majburiyat begor deb atalardi. Begor. Shayboniylar davrida esa mehnat majburiyati yasoq deb atalgan. Juda ham og'ir vaziyatlarda aholiga hatto jizya, ya'ni jon boshi solig'i ham solingan. Hurmatli tinglovchilar, mavzumiz o'z nihoyasiga yetdi. Asosiy va kerakli joylarini yana bir bor takrorlab chiqaman. Diqqat qilamiz. Shayboniylar davrida xonlikda barcha yerlar davlat mulki hisoblangan. Mamlakai podshoh yoki mamlakai sulton deb atalgan xonga qarashli yerlar. Xon davlat yerlarini mulk xos, mulk xolis, mulk va vaqf yerlari kabi 4 ta turga bo'lib taqsimlagan. Xonning o'ziga tegishli yerlar mulk xos deb atalgan. Mulk xolis davlatdan yer sotib olish orqali qaror topgan. Davlatdan yer sotib olgan
Shaxs yerning 3/2 qismini davlat ixtiyorida qoldirib, o'ziga esa 3/1 qism yerni olgan va uning mulkiga aylangan. Buning natijasi davlatga soliq to'lashdan ozod etilgan. Mulk yer, ya'ni xususiy yer suyurg'ol va tanho shaklda ham belgilangan. 1512-yilda Shayboniylar Mo'rannahrni ikkinchi marta egallagandan so'ng mamlakat hududini Jonibek sulton bo'lib bergan. Buning natijasida Samarqand Ko'chkunchixonga, Toshkent viloyati Suyunchixo'jaga, Buxoro va uning atroflari Ubaydulla sultonga meros bo'lib berilgan. Miyonqol esa Jonibek sultonning o'ziga qolgan. Shayboniylar davrida yer egaligining ikkinchi shakli tanho ham vujudga kelgan. U avvalgi iqtoning yangicha nomi ostida tanho mulki qaror topgan. Davlat amaldorlariga va harbiylarga, lashkarboshilarga xizmatlari uchun berilgan. Egalari tanhodorlar deb atalgan. Lekin tanho avloddan avlodga meros bo'lib o'tmagan. Muhammad Shayboniyxon 1507-yilda pul islohoti o'tkazgan. Unga ko'ra vazni bir xil, ya'ni 5.2 gram bo'lgan yangi kumush va mis tangalar zarb etiladi. Temuriylar davrida esa kumush tanganing og'irligi 4.8 gram bo'lgan. Uning qiymati 6 ta mis tangaga teng bo'lgan. Shayboniyxon islohotidan so'ng 5.2 gramli kumush tanganing qiymati 24 ta mis tangaga tenglashtirilgan. Abdullaxon II ham pul islohoti o'tkazgan. Abdullaxon II islohoti natijasida yangi Abdullaxon II zarb ettirgan kumush tanganing qiymati 30 ta mis tangaga, eskisi esa 27 ta mis tangaga tenglashtirilgan. Abdullaxon II davrida sun'iy sug'orish ishlari juda ham rivojlangan. 1556-1585-yillarda Zarafshon daryosida qator suvoyirg'ichlar, so'mirlar qurilgan. Nurota tumanida Oqchob yaqinida Beklarsoy darasida Abdullaxon bandi quriladi. Unga 1.200.000 kub metr suv to'plangan. 1577-yilda Buxoroda usti yopiq bozor, ya'ni Abdullaxon timi quriladi. Asosiy soliq xiroj hisoblangan, daromadning 30% dan 40% gachasini tashkil qilgan. Davlat muassasalari, qo'shin va xon xonadoni xarajatlarini qoplash uchun ixrojot solig'i yig'ib olingan. Mol-mulk solig'i avvalgidek zakot, hukmdor uchun yig'iladigan maxsus soliq bu zobitona hisoblangan. Yurishlar paytidagi harbiy soliq madad lashkar deb atalgan. Aholining mehnat majburiyati yasoq deb atalgan. Og'ir vaziyatlarda hatto jizya, ya'ni jon bosh solig'i ham olingan. Hurmatli tinglovchilar, mavzumiz mana o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha xayr deb qolamiz.